Assalomu alaykum. Endi o'zinglar hormanglar endi ajdar jangchilari. Mashinamiz solyarkasi tugab qoldi. Bila bitta ham tiyin to'xtasang bo'lmaydimi? Ajdar jangchilari. Og'ir talofatdaman, bila. Bitta kanistra bilan shlanka kerak. O'tgan ketganing ko'rsang to'xtagin, bila. Og'ir talofatga uchrab qoldim mana. Mana ortib oldim mana. Metall konstruksiyasi. Turibman. Bardan ko'lni oldida. Ham chorraxona oldida o'ta og'ir vaziyatdaman. Bitta hamda kanistra ozgina shlanka bo'lsa yaxshi bo'lib ketadi hayot. Munavvar bu. Mana metall konstruksiyasi mana.